Termiz shahridagi tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va ular faoliyati bilan yaqindan tanishish maqsadida maxsus ishchi guruh faoliyati yo'lga qo'yildi va ularning bosh vazifasi etib soliqchi tadbirkorga ko'makchi tamoyil asosida Termiz shahridagi barcha mahallalarda tadbirkorlar bilan bevosita uchrashish, ularning muammolarini o'rganish, faoliyatini to'xtatgan tadbirkorlarning faoliyatini tiklash, bo'sh turgan binolardan unumli foydalanish, past quvvatda ishlayotgan korxonalarning faoliyatini rivojlantirish va shu kabi muammolarni hal etish choralarini ko'rish belgilandi. Termiz shahridagi yoshlar markazida bo'lib o'tgan yig'ilishda ishchi guruh a'zolariga asosiy maqsad va vazifalar to'g'risida batafsil tushuntirishlar berildi. Borganda tadbirkorning dardini eshitasiz. Nima sizga yordam bersa, yana rivojlantirasiz. Qanaqa loyihalaringiz bor, biznes loyihalaringiz bor. Har bir tadbirkor kesimida agar taklif bildirsa, u chora tadbir ko'riladi, yechimini topish harakatini qilinadi. Ayni paytda Termiz shahrida 37 ta mahalla mavjud bo'lib, unda 5530 ta tadbirkorlik subyektlari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Tadbirkorlar muammolarini o'rganish va ularga yordam ko'rsatish maqsadida tashkil etilgan viloyat ishchi guruhi dastlabki kundanoq o'zlariga biriktirilgan mahallalardagi tadbirkorlar bilan uchrashdilar. Mana bugun Guliston mahallasiga tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, muammolarini o'rganish bo'yicha viloyat ishchi guruhi kelib, tadbirkorlarning muammolari ularning takliflari, ularning kamchiliklarini batafsil o'rganib, soliq imtiyozlari haqida batafsil tushuntirib berdi. Mana bu yerda tadbirkorlarga bo'layotgan yengilliklardan, qulayliklardan hammasini xabardor qilib o'shalar haqida ma'lumot berishdi. Tadbirkorlarning muammolarini o'rganish va ularga yaqindan yordam ko'rsatish borasida olib borilayotgan bu kabi ishlar ishbilarmonlar safini kengaytirish, mavjud muammolarni bartaraf etish va erkin faoliyat yuritishlarini ta'minlashga xizmat qiladi.